Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun yana sizlar bilan 9-sinf O'zbekiston tarixi darsligidagi mavzularimizni birgalikda davom ettiramiz. Bugun tanishib chiqadigan dastlabki mavzumiz Rossiya imperiyasi tomonidan Turkiston o'lkasida o'rnatilgan boshqaruv tizimidir. Tayyormisiz? Unda boshladik. Rossiya O'rta Osiyo xonliklarini zabt etgach, bu sindirilgan hududlarda o'ziga xos bo'lgan boshqaruv tizimini joriy etdi. Ya'ni bir necha bor boshqaruv tizimida o'zgarishlar bo'ldi, sinovlardan o'tganigina qoldirildi. Dastlab boshqaruv tizimida harbiy, ya'niki harbiy asosda barpo etdi. Va ushbu hududda boshqaruv tizimini joriy qilishda alohida xususiyatlar inobatga olindi. Xususan, Turkiston general gubernatori, ya'ni 1898-1901 yillarda Turkiston general gubernatori bo'lgan Duxovskiy shunday degan. Turkiston o'lkasi o'zining o'tmishi etnografik xususiyatlari bilan alohida e'tibor talab qiladigan hududdir. Ya'ni kim bu hududda boshqaruv tizimini, ya'ni kim o'tmishini, etnografik xususiyatlarini inobatga olgan holatda tashkil etish zarur degan fikrni bildirib o'tgan hisoblanadi. Va bu davrda, ya'ni 1865 yilning 6-avgustida Turkiston viloyatini boshqarish to'g'risida muvaqqat nizom, ya'ni vaqtinchalik nizom qabul qilingandi. Ushbu nizomga asosan, ya'ni kim asoslangan holatda Turkiston o'lkasida harbiy boshqaruv tizimi joriy etilgandi. Xususan 1908-1910 yillarda podsho buyrug'i bilan Turkiston o'lkasini taftish qilishga kelgan Palin shunday deydi: "O'lkadagi eng kichik ahamiyatga molik bo'lgan lavozimlar ham harbiy boshqaruv asosida, harbiy asosda tashkil etilgan edi" deb yozib qo'ygan, ya'ni kim o'z qaydnomalarida. Bu davrda faqatgina quyi boshqaruv tizimlari oqsoqolliklarga, mingboshi, ellikboshi, qozi kabi lavozimlari vaqtincha saqlanib qolindi. Dastlab quyi ahamiyatdagi boshqaruv tizimlari sababi, birinchidan, Rossiya imperiyasi bostirib kirgandan darhol aholining ichki hayotiga aralashishni istamadi. Ya'ni kim chuqur kirib borishni xohlamadi, bu norozilik keltirib chiqarishi mumkin edi. Ikkinchidan esa o'lkada o'ziga tayanch yaratish maqsadida, ya'ni kim o'lkada o'zini tarafdorlarini yig'ib olish maqsadida ham dastlab quyi tizimdagi boshqaruv lavozimlariga aralashgani yo'q, ya'ni mahalliy vakillarga topshirdi. Bu orqali o'zini tarafdorlarni yig'di. O'sha paytda joriy qilingan saylov tizimi ruslar tomonidan bu ayni muddao bo'ldi. Ya'ni kim o'ziga tarafdor yig'ishga imkon yaratib bergan hisoblanadi. 1867 yilda esa o'lkani boshqarish to'g'risida nizom qabul qilinadi. Ushbu nizomga ko'ra o'troq aholi va chorvador aholi ma'muriy jihatdan bo'linish tartibi beriladi. Ya'ni kim quyi boshqaruv tizimida o'troq aholi bir bosqichli, ya'ni kim oqsoqolliklarga bo'lingan 100 ta 200 ta xonadon bitta oqsoqollikni tashkil etgan bo'lsa, chorvador aholi esa ikki bosqichli tizimda bo'lingan, ya'ni kim volost va ovullarga. Ovul, ya'ni kim 100 ta 200 ta o'tovdan iborat bo'lgan ma'muriy birlik, bu ovul deb atalgan. 1000 ta 2000 ta o'tovdan iborat ma'muriy birlik esa volost deb atalgan hisoblanadi. Va o'zi ma'muriy jihatdan viloyatlarga, viloyatlar uyezdlarga, volislarga, ovullarga, oqsoqolliklarga bo'lib boshqarilgan. Va bu davrda yuqorida aytib o'tganimizdek, harbiy asosda boshqaruv tashkil etib, ya'ni Turkiston o'lkasida tashkil etilgan boshqaruvning asosiy xususiyatlaridan biri harbiy asosda tashkil etilganligidir va bu o'z navbatda Rossiya iqtisodiyotiga xizmat qilishi kerak edi. Bundan tashqari bu davrda o'lkada boshqaruv tizimini to'liq o'z qo'liga olish maqsadida rus hukumatı Rossiyadan aholini ko'chirib keltirdi va ushbu aholi, ya'ni ki mahalliy aholi ustidan hukmronlik qila boshladi. Va 1877 yilda Toshkentda shahar nizomi qabul qilindi. Unga ko'ra boshqaruv Duma ixtiyoriga o'tkazildi. Ya'ni kim lekin boshqaruvda Dumaga topshirilgandan keyin shahar ikki qismga bo'lingan. Yangi shahar, eski shahar qismi. Yangi shahar bu ko'chib kelgan ruslar ko'chib kelittirilgan qismi, yangi shahar hisoblangan. Eski shahar deb mahalliy aholi vakillari yashaydigan hududlar eski shahar deb atalgan. Va 1877 yil qabul qilingan shahar nizomiga ko'ra Toshkentda Dumada
80 ming aholi yashaydigan eski shahar qismidan, ya'ni kim mahalliy aholi yashaydigan qismidan 20 bitta deputat saylangan bo'lsa, 3900 nafar inson asosan Rusda yashaydigan yangi shahar qismidan esa 48 ta deputat saylangan demagan. Bu degani boshqaruv to'liq ruslar qo'lida ekanligini isbot hisoblanadi. Va 1886-yilning 12-avgustida Pocha Aleksandr III Turkiston viloyatini boshqarish to'g'risida nizom qabul qiladi va ushbu nizomda bir qancha o'zgartirishlar kiritdi. Xususan Zarafshon okrugi Samarqand viloyatiga aylantiriladi. Xo'jand, Jizzax, Kattaqo'rg'on, Samarqand uyezdlari esa mana shu Samarqand viloyati tarkibiga qo'shib olinadi. Qurama uyezdi Toshkent uyezdi nomi bilan almashtiriladi, ya'ni qurama nomi Toshkent uyezdi nomi bilan o'zgartiriladi. Va bu davrda, ya'ni kim boshqaruv tizimi mana shulardan iborat edi. Endi hududiga nazar tashlaydigan bo'lsak, 1886-yilda Turkiston general gubernatorligining hududi 1.7 million kvadrat kilometr maydonni tashkil etgan, aholisi esa 5.2 million kishini tashkil etgan. Va aholi soni ham yildan yilga oshib borgan, xususan 1897-yilda mahalliy aholi, ya'ni o'zbeklar soni 5 million bo'lsa, 1911-yilga kelib 6 million kishini tashkil etgan. Ruslar soni ham yildan yilga o'sib borgan, xususan 1897-1911-yillarda 197 mingdan 400 ming kishiga o'sgan rus aholisi soni ham. Va 86-yilga kelib, ya'ni yangicha boshqaruv, ya'ni boshqaruvda o'zgartirish kiritiladi. Xususan Turkiston viloyati kengashi, ya'ni boshqaruv kengashi tashkil etiladi. Unda viloyatlar gubernatorlari hamda Turkiston viloyat devon boshlig'i hamda Turkiston harbiy okrugi boshlig'i kengashning doimiy a'zolari sanaladi. Va mana bugungi mavzumiz, ya'ni kim dastlabki mavzumiz boshqaruv tizimi mana shulardan iborat edi. Ana endi ülkeye, yani kim Turkiston ülkesiga Rossiyadan aholinin köçürüp keltirish tarixi bilan tanishib o'tamiz. Ana endi sizlar bilan Rossiya hukumatining O'rta Osiyoda olib borgan yer suv islohotiga e'tiborimizni qaratamiz. Rossiya hukumati O'rta Osiyodagi yer suv masalasiga, yer boyliklariga jiddiy siyosiy masala sifatida qaragan. Ya'ni kim yer asosiy boylik hisoblangan. 1886-yilda, ya'ni kim Turkiston o'lkasini boshqarish to'g'risida nizomda yer suv masalalari to'g'risida bandi ham mavjud bo'lib, unga ko'ra Turkistondagi barcha yerlar, yer usti boyliklari, yer osti boyliklari bilan birgalikda Rossiya hukumatining nazorat ostida ekanligi belgilab berilgan. Ya'ni kim ruslarga tegishli ekanligi qayd etilgan. Va endi yerga bo'lgan munosabat o'zgardi. Ayniqsa xususiy yerlar bekor qilindi, ya'ni kim davlat o'z ixtiyoriga oldi, Rossiya tomonidan egallandi va vaqt yerlarini ham shakli o'zgardi. Ya'ni kim vaqt yerlarni tashkil etish faqat rus hukumati qo'lida, ya'ni kim ruxsati bilan, general gubernator ruxsati bilan amalga oshiriladigan bo'ldi. Bundan tashqari vaqt mulklari oldingidek soliq oldinlar soliq olmasdi, endi soliqqa tortildi va vaqt mulklari o'sha yerda vaqt mulklarida yashaydigan aholiga, ishlab kelgan aholiga ijaraga berildi. Natijada vaqt mulklari tartibi o'zgargandan keyin masjid oldinlar bilardizki, vaqt mulklaridan olinadigan daromad masjid, madrasalar bunyod etishga, ularni tasarruf etishga sarflanardi. Endi masjid madrasalarining ahvoli xarobaga aylandi, sababi vaqt yerlaridan ajratiladigan mablag'lar kelib tushmadi. Va bu davrda Kavkaz, Sibir hududlaridan O'rta Osiyo hududlariga aholini ko'chirib, rus yerlaridan aholini ko'chirib olib kelishga ham alohida e'tibor qaratildi. Asosan qishloq aholisi ko'chirib keltirildi va hosildor yerlar ruslarga berildi. Xususan ularga juda katta imkoniyatlar berildi. Birinchi 5 yillik davomida ular soliq to'lamagan davlatga, ikkinchi 5 yillik, ya'ni yana 5 yilda ular hosilning yarmi miqdorida, soliqni yarmini to'lashgan va eng unumdor yerlar berilgan. Bu norozilikni kuchaytirgan. Birinchi rus qishlog'i 1875-yilda Avliyotada bunyod etildi. 15 yil davomida, keyingi 15 yil davomida, ya'ni 1875-1900 yillar davomida
jami 1300 ta oila ko'chirib keltirilgan bo'lsa, 19 ta qishloq tashkil etildi. 1891-92 yillarda esa bu qishloqlar soni 25 taga yetdi. Eng e'tiborli jihati shundaki, hosildor yerlar berilgan ularga, ya'ni ko'chib keltirilgan. Mahalliy aholi esa o'zining hosildor yerlaridan surib chiqarilib, dasht ya'ni kim hosilsiz quruq yerlarga surib chiqarilgan. Va shundan keyin Rusdan ko'chib keltirilgandan keyin Toshkent, Yangi Marg'ilon, Andijon, Samarqand hududlarida bu jarayonlar kuchaygan va ko'chib kelgan hududlar ikki qismga bo'lingan. Ya'ni aholi ko'chib kelgan qismi yangi shahar deb atalgan, mahalliy aholi yashaydigan qismi esa eski shahar hisoblangan. 1892 yildan boshlab hukumat qaror chiqaradiki, o'z boshimchalik bilan, ya'ni kim hukumat tomonidan ko'chirib keltirilmagan, o'z boshimchalik bilan O'rta Osiyo hududlariga, xonliklar hududlariga, ya'ni Turkiston hududiga ko'chib kelganlar ham, ya'ni qonuniy ko'chib kelganlar vakolatiga ega bo'ldi, ya'ni soliqlardan ozod bo'ldi, soliqlarning yarmini to'laydigan bo'ldi. Mana shuni, ya'ni kim o'z boshimchalik bilan ko'chib kelganlarga ham imtiyoz berilishi ko'chib keluvchilar sonini haddan tashqari ko'paytirib yubordi. Bu yer suv islohoti edi. Ana endi sud tizimi haqida tanishib o'tamiz. Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olingan Turkiston o'lkasida sud tizimi ham isloh qilindi. Dastlab qozilik va beylik sudlari saqlab qolingan. Ya'ni xonliklar zamonida qozilik sudlari mavjud edi. Qozilik sudlari lekin farqli jihati mavjud edi. Ya'ni o'sha davrlarda xonliklar zamonida ma'muriy hududiy jihatdan, ya'ni qozilar ma'lum bir hududga biriktirilmagan. Aholi istagan qozisiga, o'zi ishongan qoziga da'vo qilib borishi mumkin o'zi masalasi yuzasidan. Ya'ni biriktirilmagan hududlarga mana shu hududda mana shu qozilik ishlarini olib boradi deb biriktirilmagan aholi istagan qoziga borishi mumkin bo'lgan. Va qozilar da'vogarlarni shikoyatlarini tinglagan, dastlab kelishib olishni taklif qilgan. Agar kelishmasa qasam ichtirib, keyin ularni shikoyatlarini, arzdodlarini tinglagan va o'shanga nisbatan adolatli qaror chiqargan. Qozilarga pul, sovg'a salom, biror bir buyum olish mumkin bo'lmagan, ya'ni kim da'vogarlardan, ya'ni arz qilib kelganlardan. Bu xonliklar zamonida, ya'ni Rossiya imperiyasi bosib olingandan so'ng dastlab bu qozilliklar saqlanib qolindi. Sababi dastlabki davrlardanoq mahalliy aholining ichki ishlariga to'liq aralashish yaxshi natija bermasligini rus hukumati bilardi. Va shuning uchun ham noroziliklarni oldin olish maqsadida ham dastlab qozilik va beylik sudlari saqlab qolindi. Va diniy, ya'ni kim aholining diniy hayotini ham inobatga olishdi dastlabki davrlarda. Keyinchalik esa tugatildi, ya'ni qozilik, beylik sudlari. Endi ungacha bo'lgan jarayonda 1867 yil Turkiston o'lkasini nazorat qilish to'g'risida nizomga muvofiq o'lkada qozilik, beylik, viloyat volost sudlari, ya'ni kim okrug sudlari, viloyat sud bo'limlari faoliyat yuritayotgan edi. Va aytdik, o'tiroq aholi uchun qozilik sudlari, chorvadar aholi uchun esa beylik sudlari mavjud edi. Turkistonni boshqarishda yanada nazoratni kuchaytirish maqsadida 1866 yil Toshkentda mahkama joriy etiladi. Uning tarkibiga qozi va 7 alamdan iborat bo'lgan uning tarkibi va bu davrda qozilar ya'ni kim 100 da'vo hajmi 100 rubldan oshmaydigan masalalarni ko'rib chiqqan. Qozi va beylik sudlarining qurultoyi, xalq sudyalari qurultoyi deb ham atalgan, da'vo hajmi 1000 rubldan oshmaydigan fuqarolik jinoiy ishlarini ko'rib chiqqan. Bundan tashqari, xalq sudyalarining favqulodda qurultoyi bo'lib, ushbu qurultoyda sudyalar volos va uyuzlar o'rtasidagi nizolarni ko'rib chiqqan hisoblanadi. Va bu davrda Turkiston general gubernatoriga o'lka prokurori hamda sudyasi vakolati ham berilgan, ya'ni Turkiston o'lkasining bosh prokurori va sudyasi lavozimi ham, ya'ni uning vakolatlari ham Turkiston general gubernatoriga berilgan. Viloyat sudlarini boshqarish esa general gubernatorlik devoni zimmasida edi. Va qozilik, beylik sudlari keyinchalik oddiy bir, ya'ni kim oilalar o'rtasidagi janjal nizolarni hal qiluvchi organ bo'lib qoladi. Va bu davrda qozilarni, ya'ni kim o'z tarafiga og'dirib olish maqsadida Rossiya hukumati saylov tizimini joriy qiladi. Va bu saylov tizimida kimning g'alaba qozonishi ruslar qo'lida edi, ya'ni kim rus hukumati
qo'lida bo'lgan, ular kimni sadoqatli, ishonchli, o'z manfaatlari yo'lida harakat qildira oladigan, ya'ni kim ruslar manfaati uchun xizmat qiladigan inson deb bilishsa, o'shani tayinlashgan. Ya'ni kim bu jarayonda ular pora ham olishgan va natijada sud ishlarida poraxo'rlik holatlari avj olgan. 1886-yilgi nizomga ko'ra, ya'ni kim bu paytda uyez sudlari bekor qilinadi, uyez sudlar tugatiladi, o'rniga uchastka merovoy sudlari joriy etiladi va shu bilan birgalikda ya'ni prokuror, sudya yordamchisi kabi sud tergovchisi kabi lavozimlar ham joriy etiladi. 1898-yilda esa viloyat sudlari tugatilib, o'rniga okrug sudlari hamda Toshkent sud palatasi ham joriy etiladi. Va bu davrda bir qancha o'zgarishlar bo'ladi. Birinchi 1898-yilda viloyat sudlari tugatilib, o'rniga okrug sudlari hamda Toshkent sud palatasi joriy etiladi. Okrug sudlari Turkistonning har bir viloyatida joriy etilgan va unda uni tarkibida sudya yordamchilari kabi lavozim egalari mavjud bo'lib, jazoni sudya va uning ikki a'zosi, ya'ni sudning ikki a'zosi tayinlagan. Shunday qilib, sud tizimi ham Turkistonda rus hukumati qo'liga olinadi. Ya'ni ki, mana shunday to'liq holatda sud ustida ham nazorat o'rnatiladi. Ana endi jamoat tartibini saqlash uchun 1881-yilda davlat tartiboti va jamoat osoyishtaligini saqlash to'g'risida nizom qabul qilinadi. Ushbu nizomga ko'ra general gubernatorga, ya'ni ki, Turkiston general gubernatoriga o'lkada favqulodda holatda kuchaytirilgan tartib joriy qilish, favqulodda holat e'lon qilish vakolatlari beriladi. Va qo'zg'olon ro'y berganda, biron bir ma'lum bir davlat siyosatiga qarshi harakatlar ro'y berganda, ya'ni kim favqulodda holat joriy qilish huquqi beriladi. 1892-1916-yil Turkiston o'lkasi favqulodda holat joriy etilgan hisoblanadi. Va bu davrda ya'ni uyez boshliqlariga qo'shimcha vakolatlar berildi, xususan ya'ni qanday vakolat? Uyez boshliqlariga ispravniklar huquqi berildi, ya'ni uyez politsiya boshlig'ining vakolatlari uyez boshlig'iga ham o'tdi. Ular istagan shaxsni 7 kunga qamoqqa olishi va jarimaga tortish huquqi bo'ldi. Va shu bilan birgalikda ularga yordamchilar, uchastka pristavlari tayinlandi, ular soliq yig'ish ustidan nazorat qiladi hamda uyez boshlig'ining qarorlari ijrosi ta'minlanishini nazorat qilib borgan. Va bu davrda 1882-1884-yilda Girs imperator buyrug'i bilan o'lkani taftish uchun keladi va shunday ma'lumotni yozib qoldirgan. O'lkada 2 million 404 ming aholi mavjud. Shundan 1 million 200 mingi erkaklar ekanligini hisobga olib, Turkiston o'lkasida mahalliy erkaklarni harbiy xizmatga jalb etish yaxshi natija bermaydi. Ya'ni kim keyinchalik ular harbiy qurollarni ishlatishni o'rganib olgach, o'zimizga qarshi, ya'ni kim rus hukumatiga qarshi bo'sh ko'tarishi mumkin degan tashvishda ekanligini yozib qoldirgan. Va shuning uchun ham dastlab harbiy xizmatga olinmagan. Shunday qilib, sud tizimi va davlat nazorati Rossiya imperiyasi qo'liga qaytarib o'tganligini ko'rib chiqdik. Ana endi sanoat korxonalari qurilishi, temir yo'llar o'tkazilish tarixi bilan tanishib o'tamiz. Ya'ni O'rta Osiyo Rossiya hududidan uzoqda joylashgan va bu hududda nazoratni kuchaytirish uchun harbiy askarlarni olib kelish zarur edi. Harbiy askarlar, ya'ni kim asosiy harbiy kuchlar Kavkazda joylashgan bo'lib, Kavkaz orqali Kavkazdan Kaspiy dengiziga o'tish imkoni mavjud. Kaspiydan, ya'ni Krasnovodskdan esa Toshkentgacha 3000 km masofa bo'lsa, ushbu masofani bosib o'tish uchun temir yo'llar qurish nihoyatda zarur edi. Va shuning uchun ham dastlab 1888-yil Samarqandda, 1899-yil esa Toshkentdan Andijonga temir yo'llar o'tkaziladi. Va bularning barchasi, ya'ni kim Andijongacha o'tkazilganligi haligi Krasnovodskdan Toshkentgacha bo'lgan 3000 km'ni endi osongina bosib o'tish imkoni tug'ildi. Va o'lkadan xomashyoni tashib ketish, asosan paxta xomashyosini tashib ketilishi esa yana temir yo'llarni kengaytirishga xizmat qildi. Xususan 1905-yil Orenburgdan Toshkentga qadar temir yo'l qurib bitkazildi. Bu paytda Rossiyadan tovarlarning olib kelinishi, ya'ni tayyor sanoat korxonasi mahsulotlarini olib kelinishi va sanoat korxonasining qurilishi ham, ya'ni
Bular mahalliy hunarmandlarni xona vayron qildi. Ular endi zavod korxonalariga ishchi sifatida ishlay boshladi. Lekin Rossiya tomonidan qurilgan korxonalar, ya'niki tayyor mahsulot ishlab chiqarishga emas, yarim tayyor mahsulot ishlab chiqarishga yo'naltirilgan. Ya'ni asosan xomashyoni o'lkadan tashib ketishga qaratilgan edi asosiy e'tibor. Xususan 1867-1900 yillar davomida 175 ta sanoat korxonasi qurilgan bo'lsa, bunda asosan paxta chigitini qayta ishlash, yog' olish, paxtani qayta ishlash mana shu sohalarga qaratilgan. Ya'ni kim tayyor mahsulot olish kamdan-kam holatlarda kuzatilgan. Ish soati esa korxonalarda 16 soat davom etgan aholi, ya'ni kim ish jarayonida biror bir zarar ko'rsa, uni korxona qoplab berishidan kafolatlanmagan. Ya'ni bu paytda sanoat korxonasi qurilishi mahalliy hunarmandlarni xonavayron qildi. Bu esa ishchi kuchini korxonaga ishchi kuchi bo'lib kirish ishchi kuchini sonini oshirdi. Va bu davrda paxta yetishtirishga asosiy e'tibor qaratildi va dehqonlar ko'chirib ketildi Rossiyadan va ularga unumdor yerlar berildi. Buning natijasida g'alla ekinlari va chorvadorlar uchun yaylovlar soni kamayib ketdi. Faqat e'tibor paxtaga qaratildi. Xususan Farg'ona, Sirdaryo, Samarqand hududlarida g'allachilik yerlari kamaydi, paxta yerlari soni ko'paydi. Va 1884 yildan boshlab Turkistonda Amerika paxta navi ekila boshladi. Bu esa hosilni ko'payishga olib keldi. Ya'ni Amerika navi boshqa navlardan ko'ra ko'p hosil berishi bilan ajralib turadi. Va paxtachilikni rivojlantirilishi albatta sug'orish inshootlarini ta'mirlashga ham alohida e'tibor qaratilishini taqozo qilar edi. Shuning uchun ham 1911-1913 yillar davomida Sirdaryo magistral kanali barpo etildi. Paxtaga o'lkada neft oltindan keyingi 3-chi o'rinda turuvchi eng ko'p daromad olib keluvchi manba sifatida qaralgan. O'lkani sud tizimi ustida nazorat o'rnatish, boshqaruvni tashkil etish, temir yo'llar o'tkazish tarixi mana shulardan iborat edi. Keyingi darslarda biz sizlar bilan Turkiston o'lkasidagi qo'zg'olonlar bilan tanishamiz. Xayr, salomat bo'linglar.